Assalomu alaykum. Rizo Drabelkalarining obunachilari. Hammalaringiz chorvalaringizga Alloh baraka bersin. Xudo xolasa bugun Drabelkalarimiz mana qisqacha bitta obzorini sizlarga ko'rsatib beramiz. Hozir mana bunimizni tayyorlab olganmiz. Makka, bug'doy hammasini maydalab ko'rsatib beramiz. Kommentariyada moshpris chiqaradimi degan savollar bor ekan. Moshprisni ham olib kelganmiz. Moshprisni ham chiqarib beramiz. G'o'zapaya hozir hammasini bitta yurgizib ko'rsatib beramiz. Hammalaring bizga ishonch bildirayotgan akalarimizni hammalariga kattakon rahmat aytamiz. Qolgan gaplarni hozir bitta ko'rsatib berganimizdan keyin gapiramiz. Qo'lda setkasi holatda chiqariladi mana. Biz bedamiz ozgina qo'liydi. Shuni hisobiga ozgina og'iz setkasiga nima turib qoldi. Mana chiqargan holati. Chiqargan holatni bemalol ko'rsalaring bo'laveradi. O'sha kommentariyada moshprislar yozilgan ekan, moshprislar hammasini chiqarib berdik. Hozir bunimizda Makkani yorma holatida chiqarib beramiz. Bunimizda Makkani kepay holatida chiqarib beramiz. Narigini ham yurgizoringlar, narigini. İçinde nimalar ham bor ekan buni. Mana. Makkani qanaqa holatga olib kelib beryapti mana o'zlaring ko'rsalaring bo'laveradi. Ozgina nima xashay aralashib ketdi. Mana bunimiz. Totali Makkani mana yorma holatda chiqarib beryapti mana. Bemalol chiqarsa bo'laveradi. Videoda qisqa qilib olyapsiz hozir. Mana bunaqa pushkali variantimiz ham bor. Buni ham bitta ishlab ko'rsatib beramiz. Pushkali variantimiz ham. G'o'zapayani olib kelinglar, o'yitdik. Hali shlaka buloq, paxta, nima narsalarni bundan oldingi videolarimizda chiqarib ko'rsatganmiz. Hozir chorvaga nima ketsa, o'shani chiqarib beryapmiz. G'o'zapayani ham qanchalik yo'g'onlikda
zapayani ham o'zlaring ko'rdilar, qana holatda chiqarib berganini. Endi mana bu yerga olib kelingda. To'kka suqilsa mana bu yerda ko'rsatib turadi, to'shni mana. To'shni bu yerda ko'rsatib turadi. Mana motorda o'zida ham bor, voltmetrlari. Bunimiz yonbosh holatda ham chiqaradi mana. Yonbosh holatda ham, buni g'aravacha holatda yetalab ketsa ham bo'laveradi. Shunaqa qulay qilib nima qilganmiz. Endi bu yerga mana olib kelingda. Bu yerga endi 4 xil motorni terib olganmiz. Endi bak bu holatda to'g'ri. Narigi setga qaraysiz. Bunun ichidan olib. Setkasini mana setkalari. Kelingda. Gaplingni 4 xil setka beramiz. Bu hashayga ikkosi, mana. Bu makkani nima holatda chiqarib beradi? Kepay un holatida. Bug'doyga ham mashinada chiqarsa bo'laveradi. Buni makkani yorma qilib beradi. Endi narxlariga keladigan bo'lsak, narxlarimiz mana 2.400.000 so'mdan boshlanadi. Buni narxi 2.400.000 so'm. Buni farqi nimada deysa, mana farqini. Bunimizda mana motori kelingda mana. Bu yerdan bu baxt tarafdan ko'rsataymi? Ko'rayaptimi? 3 kilovat 3000 оборот bo'ladi. Bo'ldi. 3 kilovat 3000 оборот. Mahavigimiz listdan bo'ladi. Nima farqi bor degan akalarimizga. Faqat shu yerda farqi bo'ladi xolos. Mana. Pichoqlari ham mana kalyonni qilingan, o'tga suvga to'yintirilgan. Buni o'zimiz zakazga olib keltiramiz pichoqlarini. Bemalol solishtirib olsalaring bo'laveradi. Qaysi drabinka bo'lsa hammasi bilan bemalol solishtirib olaverasizlar. Ikkita misol qo'shilgan olgan drabinka bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, biznikini qo'yib turib bemalol ishlatib ko'rasizlar. Agar bizni drabinka xijolat qilib qo'yadigan bo'lsa 50% skidka qilib beraman. Endi mana farqini olib kelingda. Bunimiz mana 4 kilovatli motorda bo'ladi. Voltmetrlari bor. 4 kilovatli titan motorda bo'ladi. Sertifikatlarigacha bor. 4 kilovat 3000 оборот. Alyuminiyda eng original motor bo'lib turgan motor shu bo'ladi. Shundan qo'yamiz. Bunimiz mana mahaviy bo'ladi. Zavodskiy mahaviyda bo'ladi. Bunimiz quyma emas. Quyma holatdagi narsadan qo'ymaymiz biz. Mana bu yerda sharavara pichoqlari ham bor. Farqini ko'rsatsizmi uni yondan? Ikkosining farqini. Mana bunimiz qanchalik qalin bo'ladi, og'ir bo'ladi. Bunimiz listdan bo'ladi. Mana bu yerga 8 listam terib chiqqanmiz. Nima sababdan desalaring, buni ham o'zimiz terib chiqamiz. Bunga ham vaqt ketadi, mehnat ketadi. Buni terishdan maqsad, erinmasdan terib chiqishimizdan maqsad haqqoniy chorvador akalarimizga yengillik bo'lsin degan maqsadda qilamiz. Mol hazm qilsin, yaxshi yesin, oshqozoniga turib qolmasin degan nimada mashlarni qo'l mehnat qilib yig'ib chiqamiz. Bu molni yeyishiga, oshqozonda hazm bo'lishiga yana ham bir nima qilib beradi. Bunimiz ham tanasini yanchib beradi, ham urib beradi, ham kesib beradi. Bitta drabinka 3 xil vazifani bajaryapti. Mana buni narxi 3 million so'm. Mana bunimizning narxi bor. Xuddi shuni mislisi bor. Mana misligimiz mana Ariol 100% medni mana sertifikatlangan, bemalol usta bo'lsa tekshirtirib olsa bo'laveradi. 6.5 kilovat, 3.5 ming оборот. Bunimizni narxi 3.5 million so'm O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz. Bunimizni ham arzonroq varianti bor mana. Bunimiz ham mana 100% medni, bemalol buni ham tekshirtirib nima qilib olsa bo'laveradi. Bunimiz ham 6.5 kilovat, 3.5 ming оборот bo'ladi. Bunimizni narxi O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz. 3.300.000 so'mga O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatimiz bor. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Endi mana bizda narxi kuzga qarab o'zgarmaydi, ko'rinishiga qarab o'zgarmaydi. Narxi shu tishlari mahaviygi bilan motoriga qarab narxlar o'zgaradi. Bemalol ko'pchilik akalarimiz o'zi ko'rib, bilib, misol bizdan drabinka xarid qilib yaxshi bilishadiki, biz unaqa nima qilmaymiz. Bizda yolg'on, unaqa narsa ketmaydi inshaalloh. Shunchalik mana Allohning fazli bilan boshlaganimizga salkam 1 yil bo'ldi. O'zimiz mustaqil boshlaganimizga. Xudo xolasa bemalol zakazlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Atalaqozon, Garilka o'zimiz kanalga kirsalaring videolari bor, ularni ham ko'rsalaring bo'laveradi.
3 fazda bo'ladimi, har qanday turdagi drabilka, atalaqozon, garilka, mishalka hammasini yasab beraveramiz. Bemalol aloqaga chiqsalaring bo'laveradi. Nomerlar qo'yib qo'yamiz. Kanalimiz 800 nechta? 800 Pashi 900 ta. Pashi 900 taga yaqinlashib qoldi. Xudo xolasa aksiya qilganmiz. 1000 taga yetganimizda drabilkamizni, kanalimizni, obunachilarimizni bittalariga video chiqarib turib aniqlaymiz. Agar shu videomizda 1000 ta bo'lib turib, ham podpiska, ham kommentariya, ham chiroyli ko'p like bosilsa, mana shu videomizdan ham uje aniqlab qo'yaveramiz bitta drabilkani. Hammalaringga rahmat, chorvalaringga Alloh baraka bersin. Hammalaring sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.